Bolalar men senlarga jon deb iftor qilib beray deyapman. Hamma sharoit bor-u, lekin haligi iftor qilib bersam, xursand bo'lib ketganingdan yig'lasang, to'g'risi g'alati bo'lib qolaman deb. Yaqinlaring yig'lasa g'alati bo'lasan-ku, to'g'rimi? Men ham mana shunaqa bo'laman-da, to'g'risi. Tim bo'li oshni oldida yig'lagan odam tasavvur qilisha olasam, yo'q. Ba'zi odamlar janozada ham osh kelsa xursand bo'lib ketadi. Bu shuning uchun fransuz olimi Frank Riberida aytgan gapi bor ekanda. Yaqinlaring zarba yeyishini xohlamasang, zarbaga o'zingni tutib ber degan. Shuning uchun endi o'zlaring bilib, men yoshimdan bir joyga borib qolgan, ancha qiyinchiliklarni ko'rdik. Biz o'tgan yo'llar. Bu zarbani o'zim senlar uchun, yaqinlarim uchun turib berishga tayyorman. Qo'rqmasdan meni chaqirishaver, mayli. Hijolat bo'lishma umuman. Yig'lamayman, chidab beraman senlar uchun. Haligi xayrli qilib pul-mul qistirib yurishmagin, unisini ko'tarmaydi yuragim. Unisiga silamayman. Uni qo'sa chaqirishim. Ammo iftor bo'lsa chaqirishaver bemalol deb ogohlantirib qo'yapman-da endi.